Seni sevgan vaqtim chiroyli edim. Yo'q, faqat ko'rinishda emas. Ko'zlarimda nur bor edi, yuragimda umid. Kulishimda samimiyat, sukutimda ma'no bor edi. Eng muhimi esa har kunimda sen bor eding. Yomg'irni ham yaxshi ko'rardim. Aslida sen uni yoqtirarding-yu, men esa senga o'xshash uchun uni sevardim. O'sha paytda men butun dunyoga yetardim. Oynaga qarasam, o'zimni ko'rardim. Lekin u yerda senga muhabbat bilan to'lgan bir inson turardi. Endi-chi, oynaga qarasam, ko'zlarimda hech narsa yo'q. Ko'chaga chiqsam, yuzlar orasida sen yo'q. Qo'llarim bo'sh, yuragim xomush. Seni sevgan vaqtim chiroyli edim. Chunki muhabbat meni go'zal qilgandi. Endi esa xotiralardan boshqa hech narsa qolmadi.